Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ko'rib turgan oyoq kiyimlaringni barchasini sifrli qilib, narxlarini bir xildan qilib qo'ydik. Ko'rishlaring mumkin. Xo'p, 159 ming so'mdan. Xo'p, темный синий чешка, ayni mavsumi. Bir xilgi odamlar aytadiki, sezoni o'tgan narsalarni narxlarini arzon qilib yuboryapsizlar deyishlari mumkin. Bu sezoni o'tgan emas, ayni sezoni kelib turgan oyoq kiyim mana. Мех siz 159 mingdan qilib qo'ydik. 220 ming, 230 minglik oyoq kiyimlarimiz. Undan tashqari qora цвет i ham bor, ko'rishlaring mumkin. Xo'p, qorasi серый ga подбор qilingan. Ko'rib turibsizlar. Mana 159 mingdan. Mana. Xo'p, undan tashqari mana светлый deganlar uchun светлый larimizni ham olib kelib qo'ydik. Чешка sifat. Xo'p. Ko'rishlaring mumkin. Xo'p, manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida joylashgan. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz. Mana. O'rta yoshlilar ayni kiyadigan mavsumbop сезонный oyoq kiyimimiz. Xo'p, 159 mingdan bu ham mana ko'rishlaring mumkin narxini. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.